Обзор ТВ телеканалы хамда Узбекистан Республикасы Мәдәният ва туризм вазирлыгы тәкъдим итәде. Xaridlar Uzun Marketda boshlanadi. Yangi yulduzlarni sizni sevimli san'atkorlaringiz safidan joy olishga katta bel bog'lagan artist loyihasi Zo'r TV telekanalida yana sizning faizli va nurli xonadoningiz mehmoni. Bilasiz, xabaringiz bor, 50 nafar ishtirokchi. Ular orasidan biz va'da qilgan 15 nafar eng kuchli iqtidor sohiblarini bugun sahnamiz maydoniga chorlamoqchi edik. Va shuni alohida e'tirof etamiz. Turli xil tanish-bilishchiliklar, qo'ng'iroqlar artist loyihasi uchun umuman rad etiladi. Ishtirokchilarimiz chinakam ma'noda noyob talantlar bo'lganligi uchun Artist loyihasi ijodkorlari 15 plus 5 loyihasini amalga oshirdi. Anglab yetganingizdek, bugun biz 20 nafar ishtirokchini iqtidordan bahramand bo'lmoqchimiz. Siz tayyor bo'lsangiz, biz tayyormiz! Eslatib o'tamiz, artist loyihasining bosh homiysi Uzun Market platformasi. Uzun Market siz aziz tomoshabinlarimiz uchun yoqimli surprizlar tayyorladi. Artist loyihasining har bir qismida sizni homiyimizdan maxsus taklif kutmoqda. Masalan, bu hafta Uzun Marketdan unumli xaridlar uchun promo kodni sizga taqdim etmoqda. Ayni chog'da esa biz bugun 20 nafar ishtirokchini İstidodidan bahramand bo'lish uchun va turli xil tanqidlarni yog'dirish uchun hakamlarimizni ham doimgidek taklif etganmiz. Keling, ular bilan birgalikda tanishib olamiz. Afsonaviy Sahar guruhi solisti Anvar Jo'rayev. O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Yulduzxonim Turdiyeva. Va hakamlarimiz orasida maxsus mehmonimiz ham bor. Qo'shni davlatdan tashrif buyurgan Qozog'iston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Alisher Karimov janoblari. Operamiz darg'alaridan biri deya baralla ayta olamiz. Qarshi oling, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Milena Madmusayeva. Demak, hurmatli hakamlar, Anvar aka, Milena, avvalgi dasturimizda ishtirok etgansiz. Sizdan bir fikr so'ramoqchiman. Bugungi sahnaga chiqadigan 20 nafar ishtirokchi bilan tanishmisiz? Aynan ro'yxat berildimi? Ro'yxat bilan tanishib chiqdik. Albatta, bu ishtirokchilar bilan tanishmiz. Aha, haqiqiy talantlar tanlab olinganmi? Anvar aka, bizga bu ishtirokchilarni shu tanlab o'tirib jüri hakemlerimiz bilan har bittasini şu absürdeniye kılıp tanlab olganmizdi. Şu üçün hammasi bilan tanış bizi. Demek sizlerin kararingiz bilan o'tgan ishtirokchilar. Albatta. Hoş. Tomoshabinlarimizga natijalar e'lon qilinmagan. Ular uchun ham bugün sahnaga chiqadigan har bir ishtirokchi katta bir hayajon uyg'otishi aniq. Qarshi olamiz. Sahnada Artist loyihasining birinchi ishtirokchisi, qani ketdik! Hurmatli hakamlar, xolis fikrlarni sizdan eshitamiz. Anvar aka, marhamat. Endi menga judayam yoqdi. İcra, no, bu shoumuz
artist deb nomlanadi ku, Adin Vadin deb nomlanmaydi. To'g'rimi? To'g'ri. Ozodbek Nazarbekov hech kim bilan adashmas shu maneraga egala, shu hech kim bilan adashmaydigan maneralari bor. Bir xil qilib manerada yechibsiz, mana sizga maslahatim, ozgina shu o'zingiz maneralaringizni ham qo'shib, ozgina Ulug'bekni qo'shish kerak. Shu shunaqa fikrga keldim. Rahmat. Yulduz opa. Xo'p, men ham Anvar aka gaplarga qo'shilaman, lekin qo'shiqda ichida Ulug'bek yashadi. Endi ostakada. Endi ostakani har bir qo'shiqlari hammamiz bilamiz, hammamiz yaxshi ko'ramiz, dardli so'zlari. Lekin biz Ozod akani eshitganday bo'ldik haqiqatan. Ulug'bek o'zligini, o'zini dardini qo'shish kerak. Masalan, Ozodbek Nazarbekov bitta. Bo'ldi. To'ppa to'g'ri. Takrorlanmaydi hech kim. Ulug'bek nechchi yoshdasiz? 26. Dardi bor bo'ladi. Dardi bor. 20 dan oshgan dardi bo'ladi. Masalan, Ozodakan shogirdlari Bahrom Nazarov, Alisher Fayz. Ular o'z yo'nalishiga Alisher Fayzni Alisher Fayz deb bilamiz. Ulug'bek ham ovoz bor. Dard bor, Alloh bergan iste'dod bor. Mayli, yaxshi ko'rib, endi qo'shiqni ijro qilibdi, lekin haqiqatan artist biz Ulug'bekni ko'rishimiz kerak. To'ppa to'g'ri. Ulug'bekni. Marhamat Alisher aka. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Qozog'istondan alangali salom. O'zbekcha gapiraman, lekin shu oldin aytib qo'yay, 100% o'yimni yetkazish uchun ruscha ham qo'shib xafa bo'lmaysiz. Sizga mumkin. Qo'shiqqa kelganda Ulug'bek, я не буду повторяться и говорить, что была манера у Ozodbeka Nazarbekova незабываемая. Вы знаете, я хочу сказать, что я тоже часто много участвовал на конкурсах, и что приводит молодых участников? Восхищение своим кумиром. Вот это вот дает желание выйти на сцену. Я понимаю сейчас твое чувство. Хочу сказать о том, что, наверное, такие проекты вот и нужны, чтобы здесь раскрывать свой талант. Омат Тлайман, я думаю, что в следующих турах ты раскроешься уже с другой стороны. Рахмат, Милена. Авалам ассаламу алейкум. Сізге Омат Тлайман. Келігісі көрсатуларда көрішкінші. Рахмат. Рахмат. Ulug'bek, sizga tashakkur izhor etamiz. Marhamat. Azizlar, eslatib o'tamiz. Artist loyihasining aloqa hamkori Ucell kompaniyasi. Yangi davriy tizimga ulaning hamda O'zbekiston bo'ylab qo'ng'iroqlardan, ijtimoiy tarmoqlardan, messenjerlar va hatto YouTube'dan ham cheksiz foydalanish imkoniga ega bo'ling. Cheksiz qulay tarif imkoniyatlaridan birga foydalanamiz. Biz esa navbatdagi ishtirokchini taklif etamiz. Bahor kelib, bahor kelib jiyda gullaganda asalari qo'nar ekan gullarga yoramon amon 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 erta bahor yomg'irlar yog'ganda ko'cha atrof gullar bilan to'lganda ertalabdan magazindan qaytarman kecha yozgan ashulamni aytarman bir go'zal qiz turar edi bekatda qani men ham paydo bo'lsam o'sha yerda Bahor kelib jiyda gullaganda asal asallari qo'nar ekan gullarga Bahor bahor kelib jiyda gullaganda asal asallari qo'nar ekan gullarga yoramon
bahor kelib jida gullaganda. Sevdorbek Tohira. Assalomu alaykum. Xo'sh. Kimdan eshitamiz? Zo'r bo'ldi chiqish aranjirovkani. Zo'r qipsilar. Molodsi. Сразу ko'rinib turibdi. Bu ashulani ustida ishlagansizlar, aranjirovkani qilgansizlar, o'sha ijro ham juda bir необычный, zo'r chiqdi, menga yoqdi. Rahmat. Marhamat. Juda ham yosh manimcha, Sevdorbek, necha yoshdasiz? 17. Ha, juda ham yoshsiz. Manimcha Jahongir Fozilxonov o'zlari ham ishsa hayratda qolsa kerak. Zo'r, faqat kamchiliklar bor notalarda. O'zga ham sezilgandir. Chiroyli, menga yoqdi. Rahmat kat. Menga yoqdi, rahmat. Marhamat. Milena. Ishtirokchimiz hali juda ham yosh, lekin yosh bo'lishiga qaramasdan bizga juda ham chiroyli coverni taqdim etdilar. O'ylaymanki, vokal bilan shug'ullanganingizda bunaqa nima desam ekan, ovoz qisishlarga bartaraf berasiz. Lekin menga yoqdi. Rahmat katta. Alisher aka. Эту песню, конечно, мы знаем и в Казахстане, она у нас очень популярна. И вот когда Севдорбек вышел, я подумал, ну что можно здесь сделать с этой такой, казалось, легкой песней. Но мне очень понравилась интерпретация. Единственное, что я хочу сказать, конечно, ты еще молодой, но я хочу сказать, чтобы ты поувереннее шагал по сцене, потому что сцена, она не прощает какой-то робкости. Нужно уверенно шагать. В общем, ты наймался, Инге, омад. Спасибо. Спасибо, история, Томас. Va biz uchinchi ishtirokchini artist loyihasi sahnasida qarshi olamiz. Pastkash na mard qoldi yuragimda na orzu na dard qoldi tog'larga teng bardoshimdan kard qoldi meni ko'kka olib uchin burgutlar telba istak isyon qilar tanimda bir dardkash yo'q habibim yo'q yonimda joy qolmagan mendaylarga zaminda meni ko'kka olib uchin burgutlar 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 meni ko'kka olib uchin burgutlar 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 meni ko'kka olib uchin burgutlar Ya ola buchin burgutlar atrofimda napastkash namard qoldi yuragimda na orzu na dard qoldi u
Zebo Yusuf Ahmetova. Rahmat. Xo'sh. Juda ham hayajonlandingiz-a? Salom istirmi, Arina. Vot ana Qozog'iston. Xayrli kech. Hozir menga savol berdilar. Bu qatnashchimiz Qozog'istondan to'g'rimi deb. Men lekin to'g'ri topolmadim. Alisher aka, sizdan boshlaylik. Marhamat. Зибо, для того, чтобы взять эту песню, конечно, нужна смелость большая, потому что песня, она грандиозная, и, наверное, взяв ее, вы были уверены в своих силах. Я не знаю, что могло помешать вам здесь. Волнение, либо недостаточное количество подготовки, времени потрачено на подготовку. Сон өзінде сізге батырлық үшін алғысымды айтқым келіп тұр. Рахмет. Мен ойлаймын, келешекте сіздің талантыңызды талай басқа бір қырлардан ашатын боламыз. Боласыз. Рахмет үлкен. Милена, мархамат. Haqiqatan ovozlarida juda ham hayajonlanganlari sezildi. Chunki notalar aniq bo'lmadi. Lekin qizimiz juda ham iste'dodli. Yana ham harakat qilib shu qo'rquvni yengsalar, albatta keyingi qo'shiqlar juda ham chiroyli chiqadi. Omad sizga. Rahmat katta. Yulzoba, siz nima deysiz? Zebo, xush kelibsiz. Xush ko'rdik. Zebo bilan saralash bosqichlarda tinglagandim va taklif kiritgandimki, qozoqcha qo'shiq aytganda o'shanda o'zbek tilida ijro qiling, sizni xalqimiz sevadi yana ham, mehri tushadi deb. Katta rahmat Zebo sizga avvalambor aynan o'zbek tilida. Bu biz masalan Qozog'istonga borib, Alisher qozoqcha qo'shiq aytish bu o'z bo'lmaydi. O'sha notada ozgina bo'ldi xatoliklar, lekin yordam beramiz, qo'llab-quvvatlaymiz albatta. Xush kelibsiz. Oldingi etapda shunaqa zo'r etuvdingiz, klassni speli в предыдущем этапе, и в этом этапе что-то у вас случилось, или не та песня, или очень фальшивые ноты, или у вас не хватило времени подготовиться. Я не знаю, я так обрадовался в прошлый раз, когда вы спели песню, и мы выбрали вас для этого этапа. Я надеюсь, что в следующем этапе вы сделаете правильную песню и правильно подготовитесь. Да, конечно. Спасибо большое. Рахмат, сізге қатысыңызға. Көреміз. Денисбек Пиязов еткенлер дейік. Balki sizdan ham rasvo aytadiganlar chiqib qolar dedi. Ishtirokchidan keyin har doim shu gapni aytadilar. Jenisa kelgan. Bugun o'zlari yo'q. Biz esa davom etamiz. Yot uyda yor, yor buldi. Voy alam, can, can alam. Yor uzge gel, yor buldi. Voy alam, can, can alam. Yorga ham yetmas mu vidolashib ketmas mu yorga nolam yetmas mu vidolashib ketmas mu yangalar Yar buldi Voy alam can can alam Yengeler hışyar buldi Voy alam
can, can, can. Yanım tar buldu, oy alam can can alam. Siyan yanım tar buldu, oy alam can can alam. Fazlıdinov. İcroga verilayotgan olqishlardan bilib olish mumkin. Nazarimda chakki chiqmadi. Hakamlarimiz qanday fikrdalar? Yulzob, marhamat. Zo'r. Abrorjon, endi aytmoqchi edim, tor qani deb, olib kelishdi. Mazza. Rahmat. Ovozlarda haqiqiy o'zbekona shu lutf. O'zbekona haqiqiy yigitni g'ururi, mardi yangrayapti. Ayniqsa baland notalarda juda ham maza qildim. Rahmat sizga. Aynan Abror ham nazarimda shu qo'shiqni sizni maza qilishingiz uchun aytgan. Anvar aka, zo'r chiqdi, menga juda ham yoqdi. Asobini grupa poddershka ham juda zo'r poddershka qilishdi. Qashqadaryo. Bu tor bilan mashinaning eshigini ochadigan odam ham bo'ladimi keyin? Albatta bo'lsin, obязательно bitta odam tor olib chiqib, bitta odam eshikni ochib, bitta odam kostyumni kiygizadigan odamlar ham bo'lsin. Albatta. Alisher aka, marhamat. Я тоже хочу сказать группе поддержки. Вот иногда бывает ожидание и реальность. Но вы полностью оправдали своим исполнением. Юхара Дараджада Иджирал Эттингес. Я вообще хочу сказать, что вот когда молодое поколение продолжает народные и национальные традиции, значит, нация и страна будет жить дальше. Рахмат. Рахмат. Манабу Карсагляр, Сизгейда. Сизгейда Куямас. Офарин. Ha azizler, artist loyihasi mana shunday yoshlarga keng imkoniyat berishda davom etadi. Galdagi imkoniyatga ega bo'lgan ishtirokchi kim? Bilib olamiz. Marhamat! Olay deb yursam jadaladinga voy yora Kulbamda kutganimda buncha xayalladinga voy yora voy yora sen
senge yetip alay deb yursam dedalading-e voy yora kulbanda kiskanimda buncha xayolading-e voy yora voy yora nega kechikding deb on birdim solim nega kechikding deb onda birdim solim bir söz deme işaret bilen amaladin ge oy ora oy ora bir söz deme işaret bilen amaladin ge oy ora oy ora qosh urtasi da bir xol kelmaydi hech qayerga Qosh urtasi da bir xolay kelmaydi hech qayerga Nish qilur joyda nishga yolladinga voy yora voy yora Nish qilur joyda ay nishga yolladinga voy yora voy yora Yuz yilda ham bu baxtingga shukrlarda yetolman Yuz yilda ham bu baxtingga shukrlarda yetolman Bu tel boshig'ing deb el ichratalladinga voy yora Bu tel boshig'ing deb el ichratalladinga voy yora Bekmurod Mahmudov. Marhamat, hurmatli hakamlar, sizdan eshitamiz. Hayalladinga voy yora. Ozginagina. Bir ton pastat etsalar, bilena. Da, to'g'ri, so'zlari ham aniqroq tushunarli bo'lardi. Hammasi joyda, faqat ozgina baland. Lekin chiroyli. Tambur bilan. Да, бёрда ям тональности сал поплыл немножко. А так зор, зор болды, заводной, зор аранжировка хыпсыла. Молодцы. Mana shu hakamlar tomonidan e'tirof etilayotgan kamchiliklarning sababi nima dedi bo'ylaysiz? Endi kamchilik o'z nomi bilan kamchilik, mehnat qilish kerak. Hayajon bo'ldi. Aha, o'sha mehnat qilish uchun repetitsiyalarga vaqtida kelish kerak edi nazarimda. To'g'rimi? Hozir ko'p ijrochilar biz ustozlarimiz shunaqa ta'lim berishganki, O'zbekiston Davlat konservatoriyasining Sharq musiqa fakulteti joylar jannatda bo'lsin Mahmud Tojiboyev ustozlar Munojot Yo'lchiyev va hammalari ko'p avch pardalarga hech qachon aytishga urinmang. Qo'shiqni go'zalligi yo'qolib qoladi. Masalan, mana maqom klassik ijro qilsam, do pardalardan aytsam kuchim yetadi, lekin men soldan aytaman. O'zimni notam topib olganman. O'shanda shira bor, chiroyli. Hayalladinga voy yora. Hayalladinga Yo'q, qochib qoladi bu. Bu narsalarni yoshlarga aytmoqchiman, ijrochilarga. Sog'ligingizga zarar bo'ladi. Birinchidan, eng avch pardalar. Shuning uchun o'z pardasida ijro qilganda yana ham biz chiroyli narsa bo'lardi-da. Shu. Alisher aka, marhamat. Не могу не согласиться со своими коллегами, что Юльдуз ханым у нас королева всех вот этих вот национальных национального вокала, национального пения. Лично мои ощущения, вот ваше исполнение мне напомнило одного исполнителя. Опять вот мы возвращаемся к этой теме. Хотелось бы, конечно, услышать от вас что-то более оригинальное в вашей родной манере. Надеюсь, услышим. Милена. Men Yulduz Turdiyeva gaplariga qo'shilaman. San'atkor, ya'ni qo'shiqchi eng asosiysi tonalnostni to'g'ri tanlab bilish kerak. Tashakkur. Sizga ham rahmat. Olqishlab qo'yamiz. Thank you.
çeksen menge Nolelerim intizor dinle Seni sevmem ben Har kunim seni oylayman Tullar bedoring men Sog'inganini nega sezmaysan Bevafoga dil berdim yor yoring Hashrda tullar mendi bedor Bevafoga dil berdim yor yoring Hashrda tullar mendi bedor Aha oh aylana qolsin xolasi aha oh beshik bezar momosi aha oh aylana qolsin xolasi aha oh beshik bolasi beg bolasi ayrilma yor jonim afrog'ingda bo'lgin yonimdan sog'ingani nega kelmaysan Bevafoga dil berdim yor yoring Hajrda tullar mendi bedor Bevafoga dil berdim yor yoring Hajrda tullar mendi bedor Aha oh aylana qolsin xolasi aha oh beshigim bezar momosi aha oh Aylana qolsin xolasi aha oh Beşik bolası, beyi bolası, aha, oho. Aha, oho, Munisa Rizayeva. Muallifligidagi ushbu asarni Ulug'bek ijro etdilar. Anvar aka, sizdan boshlaylik. Yana o'sha ayb, yana o'sha notalarga ili hayajon bo'ldimi, ili repetitsiya qilmaganmisizlar. Yana shu falshivi, juda ham ko'p, shu e'tiborsiz. Notala bo'ldi. Atak aranjirovka zo'r, zadumka zo'r, zadumkani zo'r qilib qipsilar. Lekin shu yana aytib o'tmoqchi biz shu notalarga ahamiyat beringlar, hammasini prorabatib chiqinglar. С большим уважением отношусь к Мунисе Ризаевой, но эта песня, мне кажется, она больше, наверное, не конкурсного, а такого развлекательного характера. Плюс Вы очень чудо коп давление берете со вас изгешу, чем не было вокала, был крик, к сожалению. Ильзапе? Улыбнись, где ищешь кире? Кинки бас кшлерде. Шунарли. Милена, с изгешу зараш на волдом персовал в нам рожат кламокчиман. Откенге уже эллихтедан саралаб олныш. Dasturdagi ijrolar bilan bugungi ijro o'rtasidagi tafovutni nazarimda hamma hakamlar sezyapti. To'g'ri. Qaysi biri kuchliroq edi? O'tgan gal kuchliroq edi. Yo'q, bu gal ham juda ham yaxshi. Bilmadim, bu gal O'tgan safar meni nazarimda hamma ishtirokchi juda ham qattiq hayajonlandi. Bu safar ancha bolalar o'z ustida ishlashibdi. Endigina hozir 4-5 ishtirokchini eshityapmiz. Ulug'bek tim bir jihatdan ovozingiz juda ham chiroyli, yorqin. Faqat qo'shiq tanlashda adashgansiz. Shu uchun ustozlaringiz bilan maslahatlashgan holda asarni tanlang. Rahmat. Ulug'bek sizga ham rahmat. Rahmat. Olqishlab qo'yamiz. Baxti butunlar utar umur utadı yıllar yaşar baxtsız baxti butunlar ey mening adashken bechora baxtım islatar seni oq atır günler bilsen yürekte dağım var mening dağımdan qalgan bir bağım var mening bilsen yürekte dağım var mening dağımdan qalgan bir bağım var mening unutuş uchun ot
Otsa ham yıllar isleter seni ak atır güller unutuş uçun Otsa ham yıllar isleter seni ak atır güller Ak atır güller, ak bağ atır güller Men uçun atılgen bir bağ atır güller Ak atır güller, ak bağ atır güller Çarlaydı sen tamam beni bu yollar İsleter seni ak atır güller Uçradın yüreke toldurup sırlar İsleter seni ak atır güller Ak atır güller, appak atır güller Men üçün atılgın bir bağ atır güller Ak atır güller, uşa ak atır güller Çorlaydı sen tamam beni bu yollar E'tibor Muzrop. Merhaba kimlere? Assalomu alaykum e'tibor. Assalomu alaykum. Ovozlari juda ham chiroyli. To'liq ovoz. Albatta, o'rtalarida ozgina hayajonlanganingizdan notaga tushmadingiz, lekin menga umumiy qilib aytganda juda ham yoqdi. Rahmat. Я хочу сказать, что, наверное, вот из всех песен это, наверное, самое интеллигентное было выступление. Мне очень понравилось. Единственное, вот то, что вы пели оперным голосом, я бы это сделал в одном месте, как украшение просто. Но мне очень понравилось. Спасибо. Рахмат, Юльзапе. Мне очень понравилось, факат дарт озгина керейді да. Ha, hayajon bo'ldi, lekin bilinyapti-yu, tenglari chiroyli, prям наполненный. Vokalistka haqiqiy. Rahmat. Albatta. Menga juda ham yoqdi. Потрясающе. Hammasini to'ppa-to'g'ri qildingiz. Молодец. Katta rahmat. Katta rahmat. Rahmat. Ulgada o canı gavut şigeyim
Olgali şami mazarım ekilgey Köyde yedi gönül bakacanul Bası divane şiarım kilgey Mastu divane şiarım kilgey Kanımay ki küçüb naz bolsa Köke tuz bakalıyorum kilgey شاید اول بازم دیارم کلگی ای نباوی تلبان خور پری شاید اول بازم دیارم کلگی شاید اول بازم دیارم کلگی Sevara Jo'rayeva. Yulduz opa, sizni ko'rgandek bo'ldim. Shu aytaman yo'q. Anvar akaga aytdim-ku, yoshligim. Orasida qo'shiqni Berta Davidova, Barno Usoqovalar shu ustozlarning ohanglari ham bor. Shunaqa chiroyli, juda ham chiroyli ijro bo'ldi. Mashalloh, ko'z tegmasin. Sevara, senga omad oxirigacha, oxirigacha. Sog' bo'ling. Milena. Hakikaten ovozlari juda ham chiroyli ekan. O'zi menga to'liq ovozlari juda ham yoqadi. Balkim lirikskaya soprano bo'lganim uchun juda ham maza qildim. Bravo. Rahmat. Alisher aka. Я думаю, вот тем, что Yulduz ханым встала со своего места, это вот большая оценка. Вот мне остается только сказать, понравилось или нет. Конечно же, понравилось. Спасибо. Anvar aka, siz qancha tanqid qiling? Loqan siz tanqid qiling. Endi men ham Jo'rayev-ku, o'zi Jo'rayevlik kuchli bo'ladi. Shunga tanqid qilishga hech qanaqa so'z yo'q, mazza qildik. Zo'r bo'ldi, juda ham maroqli, juda ham zo'r. Rahmat. Hech qanaqa tanqidga o'rin yo'q bu ashulada. Rahmat. Sog' bo'linglar, rahmat. Rahmat Sevara. Azizlar, hurmatli teletomoshabinlar, demak ayni choqda biz 15 plus 5 loyihasini amalga oshirishga tayyormiz. Va nima sababdan 15 nafar emas, bugun 20 nafar ishtirokchi tanlandi degan savol barchangizni qiynayotgani aniq. To'g'ri, 50 nafar ishtirokchining barchasi yuqori iste'dod sohibi sohibalari edi va loyiha rahbari nazarimda barcha ijodkorlar bilan kelishgan holda shu qarorga to'xtalishgan va biz yuksak mamnuniyat ila sahnamiz markaziga O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va Turizm vaziri, O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti Ozodbek Ahmadovich Nazarbekovni taklif etmoqchimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Loyiha yoqyaptimi ishtirokchilar? Adashmasam bu loyihani 3-chi mavsumi davom etyapti. Menimcha 1-2 mavsumida ko'rdik hammamiz xato qilmaganimizni, to'g'ri yo'lda ekanligimizni. Bu eng yaxshi xursand bo'ladigan jihatimiz shundaki, bu loyihani umuman amalga oshirayotganda, o'ylayotganda biz xursand bo'ladigan jihatimiz, ishoninglar, bu hech qayerdan ko'chirilgan loyiha emas. Boshidan boshlab shu yangi bir loyiha sifatida, umuman bir bugun
mana shu yosh ijodkorlarni, O'zbekistondagi yosh ijodkorlarni har qanaqa xalq tili bilan aytganda o'yinlarsiz shaffof o'sha xalq e'tiboriga tushgungacha bo'lgan bir jarayonni ta'minlab beryapti bu loyiha. Shuncha o'ylaymanki, menimcha biz ham sizlarning yoshinglarni o'tganmiz, biz ham mana shu jarayonlarda o'tganmiz, lekin bugungi mana shu imkoniyat menimcha juda ham ko'p haqiqiy iste'dodlarni o'zini xalqimizga namoyish etishiga juda katta bir imkon beryapti. Shuning uchun barcha ijodkorlar, ijrochilar, sizlardan iltimos qilaman, tushkunlikka tushmasdan, o'zingizga ishonib, harakat qilib, mehnat qilib, ko'proq ustozlardan maslahatlashib, umuman mana shu imkoniyatlardan kengroq foydalanishingizni juda ham iltimos qilardim. Chunki bugun haqiqatda ko'p yo'nalishlar bo'yicha umuman san'atimizda juda katta o'zgarish, islohotlar bo'lyapti. Mana shu imkoniyatlar bugun sizlar uchun o'zi asli. Biz Madaniyat Turizm Vazirligi qo'limizdan kelganicha bugun mana shu eng shaffof uslublarini taqdim qilishga harakat qilyapmiz. Barchasi aynan mana shu bugun yangi O'zbekistonni yangi iste'dodlari uchun yaratilayotgan imkoniyatlar. Mana shu imkoniyatlardan keng foydalanib bugun dunyoning eng katta sahnalarida sizlarni ko'rishni istaymiz va doim sizlarning yoningizdamiz. Qo'llab-quvvatlashga nafaqat bugun vazir bo'lganim uchun, o'zi umuman yosh iste'dodlarni qo'llab-quvvatlash, ko'pinglar guvoh bo'lgansizlar, men juda ko'p atrofimda shogirdlarimni tarbiyalashga harakat qilganman. Ne ajabki, bugun shunaqa katta bir imkoniyat berib, tepamizda prezidentimiz butun imkoniyatlarni yaratib, mana shunaqa yoshlarga katta imkoniyatlar ochilyapti va bugun mana shu sharafli vazifada ozmi ko'pmi meni hissam qo'shilayotgan bo'lsa, men bundan baxtiyorman. Hammanglarga omad tilayman. Doim yuzingizlar yorug' bo'lsin. Vatanimiz qadriyati bo'lmiş, vatanimizni faxru iftixori bo'lmiş, o'zbek san'atini butun dunyoga yoyishda bir katta yangi avlod kutilyapti. Bugun mana shu avlod sizlar. Yangi darajalarga olib chiqadigan yoshlar bugun sizlar. Butun yurt, xalq, millat prezidentimizni umidi sizlardan. O'ylaymanki, albatta o'sha marralarni urasizlar. Omad tilayman hammangizga. Rahmat. Ozodbek Ahmadovich, sizga bir savol bermoqchiman. Mana yuqorida shaffoflik borasida ham fikr bildirdingiz. Aynan saralash bosqichida bildik, juda ham ko'plab qo'ng'iroqlar ijodkorlarga bo'ldi. Siz loyiha rahbari sifatida ushbu qo'ng'iroqlarga qanday javob berdingiz? Sizga ham qo'ng'iroq bo'lganligi aniq. Bir narsani aytaman. Mani otam 86 ga kirdilar. Otam iltimos qilsalar ham. Sizga rahmat. Olqishlar qo'yamiz. Va o'z joyingizni egallashingiz mumkin. Rahmat. Loyiha rahbari Ozodbek Ahmadovich. Olqishlar qo'yamiz. Kunlarimda tong yo'lim o'zing, keragim o'zing, sen keragim o'zing. Didoringda yonganim o'zing, yonganim o'zing, yonganim o'zing. I love you Gozalam, seni deb o'radi yuragim. I love you Asalam, seni deb o'radi yuragim. Thank you.
kerakim o'zi, kerakim o'zi, sen kerakim o'zi. Xo'sh, hakamlarimiz, qanday fikr bildiramiz? Oxirigacha nafas olmay turdim. Yetib bo'lishlarini kutib, hayajonlandim. Bularni hayajonlari menga o'tdi. Juda ham notalarga aniq tushmadingiz, qattiq hayajonlandingizmi? Albatta, birinchi tanlash bosqichida Bruno Mars qo'shig'ini tanlagansiz va bu qo'shiqni o'zingizni yo'nalishga moslagansiz. Yaxshi tayyorlanmadingizmi, bilmadim. Bu safar unchalik yoqmadi ijroyingiz. Xo'sh. Marhamat, ustoz. Behruz, nechiga kirdingiz? 19 yoshdaman. 19 yoshda. Sahnada erkin harakatlanishga yetarli yosh. Lekin o'ta keragidan ko'p hayajon bor. Hayajon kerak, doim kerak. Haqiqatan ko'rinyaptiki, ozgina yo tayyorgarlik puxta bo'lmagan, ya'ni bu qo'shiqdan ko'ra kattaroq asarga ham kuchi yetadi. Faqat ishlash kerak. Ishlanmagani ko'rinib turibdi. Umuman nimalardir qilmoqchi ham bo'lyapsan, lekin hammasi sen o'ylagan darajada chiqmayapti. To'g'rimi? Men aytmoqchi bo'lganimki, sen kelajagi bor yaxshi ijodkorsan. Lekin bugun o'zingni taqdim eta olmading. Yuzaqa. Befo saqatdan ham boshqa asar ijro qilganda nimadir deya olishim mumkin edi men. Hozir Рахмат, Алишер ака, сиз нима дейсиз? Хотел очень многое показать в этой песне, в разных тесситурах пел. Вот, ну получилось то, что получилось. Конечно, 19 лет, мы можем сказать, что недостаточно опыта, но ты пришел на шоу лучших исполнителей, поэтому нужно стараться быть на уровне. Рахмат. Керакли танкетлардан тугры хулоса чыгарыш керек назарымда. Ва биз давам этамыз. Галдаги иштирокчу бизда. Каны кеттик. Borun agen nabori Khabar az hal man nadori Betu par par misham guruzi Dili sange Begam man deli tangam Mesle oftom agi barman La tubi sardam u birangam Gülü sangam, gülü sangam Çi begam man deli tangam Mesle oftom agi barman La tubi sardam u birangam Müzik
biçen zor etum bir gerdem gölisan gem gülisan gem çibi gem ben dili tan gem misli ofto ve gipar men natu bir serdem bir Bahtiyor Nematov. Nazarımda yaxşı icra oldu. Hurmatli hakimlerimiz. Assalamu aleyküm. Wa aleyküm assalam. Xo'p, Bahtiyorjon. Nabbey. Qayerdansiz? Surxondaryo viloyati. Surxondaryo qayerdan? Qiziriq tuman. Eronchi qo'shig'i? Eroncha? İran. Tahminen mana şu gumondaydim. Yani nima deyotganini o'zi tushunmayotganini bilin turibdi ohangda. Mazmunda. Ana shuning uchun so'radim qo'shiq ironcha. Mazmun bilan hisoblashmayotganing ko'rinyapti. Yani ijroda. Tushuntira oldimmi? Xonandaga nima deyotganini bilish o'ta muhim. Boshqa tildagi qo'shiqni tushunmagan taqdirda ham uni mazmunini so'rab olish kerak. Hech bo'lmasa o'sha mazmun seni doim shu holatda turishingni ta'minlab beradi. Tushuntira oldimmi? Rahmat. Tashakkur. Muzaffar. Qo'shilamiz vazirimiz gaplariga. Lekin qo'shiq aytilishi Ozarbayjoncha boshlandi, keyin talaffuzlar xato. Gollesan qanaqa boshini Gülisan yok. Eron tilida bu qo'shiq, lekin o'zing tushunmay aytyapsan. Gülisan gam, gülisan gam. Chibigamas. O'zini buni ko'pchilik ijro qilgan. Bilaman bu qo'shiq chiroyli qo'shiq, hammani ijro qilgisi keladi, lekin bunaqa ijro qilish kerak emas. Rahmat, Alisher aka. Я не буду продолжать то, что ранее было сказано, потому что примерно это те же слова, которые я хочу сказать омат тилайма будущему. Рахмат. Лена. Омат сизге. Сау болинг. Сизге ҳам омат. Ренессанс холда артист лойиҳасининг навбатдаги иштирокчиси. Қани марҳамат. Qolsingni qarosiga Xol pula yarosiga Azloraq men kelmaydi ey Birovning bolasiga Albatta shunga. Yo, bu qiz rusga o'xshaydi, rusga qo'shib bo'lasizmi ishqilib? Rusga qo'shib amal emas. Rishtilik. Я встретил девушку, полумесяцем бров. На щёчки родирка, а в глазах любовь. Ах, эта девушка меня с ума свела. Разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта девушка меня с ума свела. Разбила сердце мне, покой взяла. Qolsingni qarosiga Qol bo'lay arosiga Qolsingni qarosiga Qol bo'lay arosiga
aslo rahmin kelmaydi adoda birovning bolasiga aslo rahmin kelmaydi adoda birovning bolasiga Ах, эта девушка меня с ума сила, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта девушка меня с ума сила, разбила сердце мне, покой взяла. Косина хорошая. Hal bula yaros ya. Ruscan yor var diz lekine prosto kız Uzbek Uzbek ende. Olkışlap koyamaz. Teşekkür. Demek. Ben geprek. Merhamet. Yıldız Pak hakikaten ham hazır. Говори. Шу таклифни вермокче. Я говорю, это песня мне очень понравилась. Думаю, мы как-то кем Я встретил девушку. Шу на хочу ройлю овозы бар. Мэгэ буна ка кушыглэп. Асадбек. Умай, кем маслахат берсэнгэ, умай, мэна шу чыкшим. Озывыз. Kelishib. Kim bilan? Rossa qo'shib. Soxta kelami? Umuman mana shu hozir sani chiqishingdan maqsad nima edi? O'sha maqsadni men topolmayapman. Boyiga bola chiqishi-yu, orada bu qiz rus ekan yo o'zbek ekan degan umuman nima maqsad? Artikulyatsiya bo'lgani uchun sahna ko'rinishi qilib bu o'zbek qizni bo'ylab boshda qoshingni qarosiga degan joyim. Keyin bu rus bo'lsa kerak deb artikulyatsiya bilan aytganim uchun shunaqa qildik. Ya'ni biz tushunmadik, nimaga artikulyatsiya sani artikulyatsiya emas, umuman aksent borligi sanda ruschada. O'shaning uchun shu voqeani qildik demasang men tushunmas edim. Unda hech bo'lmasa men ruscha bilmayman deyishing kerak edi. O'shanda biz tushunardik. Bir amalla desa, unda shu amallayapti deb qabul qilardik biz. Tushuntira oldimmi? O'sha voqea bo'lmadi sahnada. Bu bir, ikkinchidan bu chiqishdan mantiq topolmayapman. Nimaga buni qilishdi degan savollarga javob topolmayapman. Tanqidlar to'g'ri. Umuman ovoz, ijro borasida nima deya olasizlar? Alisher aka. Вот я как раз таки по этому поводу хотел сказать. Мне очень понравился тембр и такая хрипотца мужская. Yigitlar, ijrochilar, mana shu gap kelganda aytib ketay deyapman. Kichkina imkoniyat bilan katta natijalarni qo'lga kiritish mumkin. Men hozir ko'ryapman, katta imkoniyatli bolalar, yigitlar o'zingizlarga munosib ish qilmayapsizlar. Imkoniyat keng sizlarda. Boya Alisher aka aytgandek, tembrda o'ziga xoslik bor. Manaman degan har qanaqa imkoniyatlari cheksiz bo'lgan xonanda ham auditoriya bilan hisoblashmasdan juda ko'p xatolar qiladi. Juda katta xatolar qiladi. Mana shu xato, demak, bugun sizlarda birinchi qadamlardan ko'rinyapti. Ya'ni har bir ishni o'z o'rnida qilish. Ovoz imkoniyatlari keng bo'lishi mumkin, lekin natijaga erishmasligi mumkin. Odam mana shunaqa xatolar qilib. Hozir sizning chiroyli tembringiz bor. O'sha hattoki boshqalarga o'xshamagan shirin bir xriplar bor. Odamlar yasab yuradi u xriplarni, xonandalar o'zi. Lekin tabiiy sanda bu imkoniyatlar bor. Lekin mana shu o'zingizning imkoniyatlaringa yarashadigan asar tanlash o'ta muhim narsa. Kichkina imkoniyatli xonanda ham o'ziga shunaqa asar tanlash mumkinki, uni go'yoki mutlaq iste'dod egasi qilib ko'rsatib qo'yadi o'sha.
kichkinagina narsa, lekin o'ziga yarashadigan chiroyli narsa topgani uchun. Shu borada men ko'p xato ko'ryapman. Har chiqishlarda ham, demak, asosan sizlar bir ustozlar bilan maslahatlashilmaganligi, bir kattaroq shu sohani egalari bilan ozgina bo'lsa ham maslahatlashish kerak. Maslahatlashib qilsanglar, to'g'ri, kamroq xato qilasizlar. Rahmat. Nazarimda sizning tashrifingiz bugun yoshlarga va iste'dodlarga mahorat maktab vazifasini o'taydi. Chinakam ma'noda biz albatta keyingi ishtirokchilarga omad tilagan holda yana bir mana shu artist loyihasining ishtirokchisi 50tadan 20talikka o'tgan omadli iste'dod sohibini qarshi olamiz. Qani ketdik. Marhamat. Tura bu binam dubara Askıdım istemer askıdım işi var hangi bir hanım Gider dilden işinu Gemi dilde bir şinu Gemi dilde bir şinu Gider dilden işinu Gemi dilde bir şinu Gemi dilde bir şinu Ale! Hey! Şop vale! Azda کی باره بهاری شوم یاری سزاواره یاری شوم باشد کی باره بهاری شوم یاری سزاواره یاری شوم از کدمی سفر از کدمی سفر هنگی بیخونم گیدر دلت نشینو کمی دلت بیشینو کمی دلت بیشینو گیدر دلت نشینو کمی دلت بیشینو کمی دلت بیشینو بله Yodgora G'oyipova. Nazarimda endi haqiqiy san'at darg'alari hakamlar kursida bo'lganligi uchun ishtirokchilarimiz o'sha ijro mahorati borasida biroz hayajon bilan limmolim. Buni to'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz. Kim boshlaydi? Milena. Assalomu alaykum. Bu qo'shiqni to'g'ri tanladim deb o'ylaysizmi? Ha, menimcha. Tanlovga mos qo'shiq emas bu qo'shiq. Albatta o'z paytida juda ham hit darajasiga borgan. Umuman qo'shiqqa kirib kelishingiz o'zi juda ham notalaringiz xato edi, tushmadingiz. Men xuddi o'zimni karaoke'da o'tirgandek his qildim. Bu mening fikrim. Rahmat. Kim? Xo'p, Siz rahmat. Yodgoraxon, birinchi navbatda bugun eng muhim argumentlardan hisoblanadigan
bu sizi sahnaga yarashishingiz. Siz sahnani odamsiz. Shu hamma kamchiliklaringizni ko'rsatish mumkin bo'lgan qo'shiq bilan chiqdingiz. Ozgina vokalni kamchiliklar bor. Pardalarga aniq bormasdik. Mana shunaqa kamchiliklar bor. Ya'ni hozir qanaqadir havaskor ijro qilayotgandek tuyuldi bizga. Bu yerda eng yaxshisi chiqadigan sahna. Bu eng yaxshisini saralashimiz kerak. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, tanlangan asar sizni qaytanga ayiblaringizni ko'rsatdi. Asar tanlashda ko'p xato qilyapsiz. Qaydar o'ring opajon, demak o'zlari asarni tanlab berishyapti. Loyiha ijodkorlari sizga mana shu asarni aytasan deb majburlashyaptimi? Yo'q, majburlashdi emas. Men o'z boshida 3ta variant top kelgan edim. 2ta o'zbekcha variant top kelgan edim, bitta shu tojikcha narsa edi. O'sha 3-chi tojikcha asar qaysi edi? 3-chi boshqa edi. Nima edi? Distribyutor nashrlari edi. Mayli, nima bo'lsa ham shuni ijod beramiz. Beramiz. Aytib ko'rsin, marhamat. U qo'shiqqa hozir tayyormasiz? Top kelganman, shunga tayyorlansam bo'ladimi deb. Keyin eshitib ko'rishgan, shuni hammasini o'zbekcha qo'shiqlarni ham eshitib ko'rishgan. Keyin shu yerda variant berishdi, shu qo'shiqni aytib ko'ring deb. Aytib ko'rdim. Sizga tushdi deyishdi-da, shuni. Xo'p. Ya, nechestniy deb duvorishga shoshilmaylik, opa. Bu yerda 1000 ta odamga nechestniy bo'lyapti degan gap baland chiqyapti-da u, opa. U iltimos, men otamni o'rtaga qo'yib boy, hech kimning gapiga quloq solinmaydi bu deyildi-da. Bundan keyin nechestniy bo'lyapti deyilishi, men bularga nima deyapman, bularni birosta shu bahonada tarbiyalab ozgina bo'lsa ham tajribami bo'lishib ketyapman xolos. Lekin menga qolsa kommentariy bermasdan yo'q deb qo'yishimiz ham mumkin. Bu kelgusi, sizlar endi boshlayapsizlar, sahnaga endi kirib kelyapsizlar. Umuman kelgusida repertuar tanlash salohiyatingizni ko'taringlar. Ana o'shanda birovga qolib ketmaydi. Repertuar tanlash kimgadir qolib ketmaydi. Demak, sizlarda o'sha salohiyat yetishmayotganligi uchun boshqalar sizlarga taklif beryapti. Buni aytib ko'r, buni aytib ko'r, anoni aytib ko'r deyapti. Shuning uchun sizlar o'zingizlar kelayotgan joyga, sizlar ishtirok etayotgan davrani avvaldan o'rganib, u yerda umuman bu tanlovda sizni eng jozibador jihatingiz ko'rsatishingiz kerak. Sizga tushgan, tushmaganligini o'zingiz hal qilishingiz kerak. Menga tushmadi bu. Mana menga hozir zo'rlab bitta qo'shiq aytira olmaydi hech kim. Menga tushmasa men aytmayman uni. Chunki tushgan tushmaganligiga o'zim aqlim yetadi. Umumiy olganda bu qo'shiq yarashmayapti sizga. Bo'ldi. Gap shunda. Qaytanga sizni ayiblaringiz ochib qo'yadi. Mayli, men chiroyli ijro qiladigan asarim bor deb marhamat aytib bering hozir. Nimani chiroyli ijro qilasiz? Imkoniyat berildi. Eshitamiz, marhamat. Baland tog' ustida bir qizni ko'rdim. Baland tog' ustida bir qizni ko'rdim. O'zi hur lablari qirmizni ko'rdim. O'zi hur lablari qirmizni ko'rdim. Jadala bordim u bir so'z otay deb burgilay. Ko'zi uyquda bo'lsa uyg'otay deb. Jadala bordim u bir so'z otay deb burgilay. Ko'zi uyquda bo'lsa uyg'otay deb. Yor uyg'otay deb. Aylama, aylama, aylaganim bor. Shu qizlar ichida tanlaganim bor. Aylama, aylama, aylaganim bor. Shu qizlar ichida tanlaganim bor, tanlaganim bor. Xo'p. Yulduz opa. Xo'p, yodgorani ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'p ko'rganman men. Xalqona yo'nalishda ijro qiladi, soz chaladi, shunaqa deb bilardim. Qayerda o'qiysiz yodgora? Madaniyat institutida. Qaysi yo'nalishda? Folklor yo'nalishida o'qiyman. Ijroda juda ham falsh, noto'g'ri kuylanyapti. Ustoz, bilmadim, juda ham xatoliklar ko'p. 4-5 yil vokal bo'yicha shug'ullanasizmi? Vokal
Yani vokal bo'yicha shug'ullandim. Chi yetarlimasda shu shug'ullanishingiz. Ovozdagi qaltirashlar, o'sha pardaga yetib bormasliklar, mana shu umuman vokal bilimini ozgina o'zlashtirish talab qilyapti-da, mana men ikkinchi ijro qilganingizda ham. Ya'ni hayol bilan bu birga ishlamayapti. Buni aytganini qilmayapti. To'g'rimi? Shunaqa kamchilik ko'rinyapti-da, shuning uchun siz balkim sozga berilganingiz uchun men bu savolni beryapman, balkim bu tabla chalish bilan shug'ullanasizmi? Bu ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun lekin men mana talaba ekansiz, sizni agar bir yaxshi ustozning etagini ushlab ozgina bir yo'l yo'riq nima qiladigan bo'lsangiz, keyin men yana qayta-qayta aytaman, sizlardan iltimos, adabiyot o'qimayapsizlar. Hozir o'sha aylamani so'zi nima edi? Balantog ustida bir qizni ko'rdim. Xo'p. O'zi xur lablari qirmizini ko'rdim. Keyin jadalab bordimu? Mana jadalab. Ikkita l bor o'tdi. Mumkin emas jadalab deyish. Unaqa so'z yo'q o'zbek tilida. Jadalab degan so'z yo'q. Jadallab degan bor. Bu ya'ni bu kitob o'qimayotganinglarni yaqqol isboti mana shu. Ya'ni qo'lingizga adabiyot tushmayapsizlar, she'riy asarlarni o'qimayapsizlar. Bu shuni isbotlayapti sahnaga chiqqanda. Xonandani eng birinchi ish uskunasi bu so'z. Sekin bu til buzilishiga bog'liq. Rahmat ustoz. Alisher aka. Давайте начну с того, что мне понравилось. Мне понравился тот момент, когда вы играли на инструменте. Вот здесь вы были, наверное, более уверены в себе. Скоро. Это было видно по вашим глазам, по вашим движениям. Что касается вокала, вот я бы очень хотел вас попросить обратить вот на надпись сзади вас «Артист». Мне показалось, что вы вот вышли просто на какую-то, я не знаю, возможно, свадьбу, но не на большую сцену. Не было артистизма, поэтому в том числе песня не дошла до нас и до зрителей, я думаю. Баршангизге ташаккур, сизге хам алохида миннатдорчилик изхор этамиз. Олқишлаб қоямиз. Галдаги иштирокчи Толибжон Тохтасунов. Uchrashib daryo bo'yida qo'l ushlashib yurar edik Majnuntollarning bag'rida shirin xayol surar edik Sovulib toylar otguncha kutaman quyosh botguncha Onda yarım köylüm tulmaz iken Yıklarman derya tulgünçe Savunup doylar ot külçe Kütemem kuyaş bat külçe Devran el devran da yarım köylüm tulmaz iken Yıklarman derya tulgünçe Uchrashib daryo bo'yida sevgimizni asrar edik Ravon ko'rmaslar qahrida Kubrinlar sirz uchar edik Savunup toylar ot külçe Kütemem kuyaş bat külçe Devran el devran da yarım gülüm tulmaz iken Yıklarman derya tul günçe Savunup toylar ot külçe Kütemem kuyaş bat külçe Devran el devran da yarım gülüm tulmaz iken Yıklarman derya tul günçe Down, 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 down
Hurmatli sozandalar, bu yerde oturuşga hojat qolmadi. Ketursinglar bo'ladi. Marhamat. Rost aytsam, boshida yoqdi, lekin oxirida shuni то, что вы повторяли, конечно, это уже было не совсем интересно и чуть-чуть поднадоело. Ondan keyin siz sahnada ijro ettingiz, ijrochi bo'ldingiz, lekin artist emas, menimcha. Yulduz aka. Men hayratda. Tolibjon chiroyli ovozi bor, ko'rinib turibdi. Boshqa ashula, boshqa asar kerak deb Tolib endi ham chalib ham ashula etsangiz bo'lmaydi-da. To'y, agar to'yga borsangiz 3 soat ham chalib ham ashula etsangiz bilasizmi nima bo'ladi? Endi to'g'ri tushunasiz. Tambur yutorganmiz shunda hozir. Yo, maqsad nima? Shu tam chalib hozir. Tamburchi yo'q edimi? Tamburchilar ketib qolganmi deyman? Ularning uslublari shunaqa. Uslublari? Yo'q, Tolibni men bilaman. Shu o'tgan safar shunaqa chiroyli asarlar ijro saralash bosqichida, to'g'rimi? Assalomu alaykum, ustoz. Artist ekansan o'sa. Ustoz tambur yoqdimi sizga? Noxinni tiliga taqib olibdi-da bu. Shu Tolibjon, bu loyihani to'g'risi maqsadidan qochib ketilyapti-da. Boya Alisher aka to'g'ri ta'kidladi. Umumiy ma'noda biz artist ko'rishimiz kerak. U o'sha bitta qo'shiq ichida yasha bersin bizga bo'ldi. Nima qilsang ham e'tiborga tush degan format ishlayapti-da hozir. Yo'q. Sizlar to'laqonli artistni taqdim qilinglar bizga. Shu bitta qo'shiqni butun boshli kinodek ko'raylik biz. O'zini tutishida, harakatlarida, ko'z, emotsiyalar, qo'shiqni mazmuni ichida qorishgan bitta voqea ko'raylik. Tolibjon. Rabbis. Juda yaxshi iste'doding bor sen. Sen iste'dod egasisan. Ya'ni sen o'zingni boshqara olasan. Bir so'z bilan aytganda sizlar o'zingizlarni arzon sotyapsizlar. Biz seni holatingdan, ijrolaringdan yo o'ynagimiz kelsin, yo yig'lagimiz kelsin, bilmadim, nimadir bo'lsin bizga. Sizlarni to'laqonli artist obrazida ko'rish maqsadimiz. Imkon bersa bo'lmaydi, bitta katta shular aytsin, vodiydan menimcha nafasidan ma'lum. Qayerdansiz? Qayerdansiz? Navoiydan bo'lardi, qasam aytaman. Aha. Sen raga ayta olasan? Ayta olaman. Aytchi. Na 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 Lola, Lola, ha, qadding aro. Stop. Qadding emas, hadding. Ya ishonaveringlar, hammada bugungi xonanda zotida bu kamchilik. Bizda ham bor. Hech kim qo'liga kitob ushlamayapti. O'rtoqlar nima deyotganingizni bilmayapsizlar. Baraka topkurlar. Qaraqsan qanaqa imkoniyatlaring bor. Bu raga san'atni raga turi butun dunyoda eng murakkab san'at turi hisoblanadi. Butun dunyo qo'lini ko'taradi mana shu ragani oldida. 25 yillab o'qiydi u san'at turini o'zlashtirish uchun. Men sandagi o'sha bir ikkita mayda detallarni ko'rdim-u, xayolimga keldi birdan. O, bunaqa imkoniyati borlar, ragani yaxshi aytadi. Bu hammada yo'q, bu millionlardan bitta ikkita odamda bor bu imkoniyatlar. Yana qaytarib aytaman. Mana shu hamma joyda o'zini to'g'ri taqdim qilish uchun kitob o'qish kerak odam. Boshqa yechimi yo'q buni. Rahmat. Ustoz Ozodbek Ahmadovich, menimcha
Uşu durdu görsatı yükesiz. Artistler tayyar olup kaladı. Tayyar mısın? Biz bu yüke kalatı görüyoruz. Tayyar mısın? Milena, merhabat. Ovozingiz juda ham chiroyli. Texnikaga gap bo'lishi mumkin emas. Sizga omad. Sizga va tamburga alohida minnatdorchilik izhor etamiz. Olqishlab qo'yamiz. Zafarlar çoksın etken damakon Atrafımga tulduku dostu kadırdan Kuançım hammaga kayguyum pinhon Soxta tuyulardan çarçadım ona Çuntakda kupaysa rengli kozlar Bürgüddek vukorla ettim parozlar Bir sözünge muştok buldu tanozlar Makkar okulardan çarçadım ona Men ovi var oradan kilgen bir burin Biz uçun ataldı davralar durin Kimlerge bahşettim kalbim ney hurin O ces yoldulardan çarçadım ona Anladım sözlerin manosu foyda Foydalar yolda aldandım rosa Korgan keçirgenlerim buldu hulosa Alam kaygulardan çarçadım ona Men hayotga bağrım açgandım birok Şodlikte sugarken musibat koprok Tuproqdan yaraldik bularmız tuproq Afsus kaygulardan çarçadım ona Men oldu var oradan kilgen bir bori Biz uçun azaldı davralar duri Kimlerge bahşettim kalbim Çuntakda kupaysa rengli kozlar Bürgüddek bukorla ettim parozlar Bir sözümge muştok buldu tanozlar Makkar okulardan çarçadım ona Şahruh Bek Ergashev. Nazarımda hamilegi yoktu mu diye karsınlar. Kimden başlayınız? Şahruh Bek. Selamun aleyküm ustaz. Ve aleyküm selam. Ben uzun koruyatken bir iki tek hemşireyi var. Belki aitmeyeyim ya. Zor. Ahmet ustaz. Buldum ustoz. Rahmat. Milena. Timbrga gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham chiroyli ovozingiz. Rahmat. Yulzova. Zo'r. Zo'r. Omad tilaymiz. O'zini asar ekan, juda ham chiroyli. Tushunarli. Xalqqa yoqadi. Qo'shig'ingiz birinchi notadan boshlandi-da. Siz shu ushladingiz-da auditoriyani qo'shiqni oxirigacha ushladingiz. U yuqori daraja. И еще я хочу сказать, что вот сегодня мы слышим голос участников, он как-то идет прямо, ваш голос прям по низу пошел. Да. Честно, у меня мурашки были.
Ma'lumot uchun Shohruh Xubekning aynan mualliflik asarini premyerasi bo'lib o'tdi desak bo'ladi. Va u muvaffaqiyatli o'tdi. Tabriklaymiz sizni. Rahmat. Rahmat. Nazarov. Teşekkür sizge. Vay iştahımız hürmetli hakemlerimizden. Merhamet. Assalamu alaikum. Ovozlari kesik. Timbr jihatdan juda ham yorug', chiroyli. Lekin tondan qochib ketdingiz. Ikkinchi qismi. Kimdir qo'rqitib olganmizsa kerak. Qo'rqdingizmi? Yo'q, hayajonlandingizmi? Yo'q. Azgina tomoq ishlamay qoldi, uzr endi. Tepalarini juda ham qisib etdingiz. Xuddi asar kechagini tayyorlangandek. Davom etamiz. Tashakkur. Kim? Alisher aka. Yo'q, men ko'rishibatsa, lekin mening fikrim nolalar sal aniq to'chni bo'lmadi. Shuning uchun albatta falsh ketdi. Слишком про мелизматику вы думали, наверное, поэтому слишком надумано было.
Я думаю, если бы вы чуть-чуть опустили бы ситуацию, у вас, в принципе, есть данные, то было бы более выигрышно. И, как мне кажется, слишком давили на голос. Ну, тут вот вы сказали, что там агрессия. Ну, увы, меня не впечатлило ваше выступление. Приторно. Ильза Б. Кошек туга гюнча кинал бкеттим дага на кадар. Узиям кинал бкетте шахмат куйла гюнча. Анге якмана. Шунарли, устас. Улас, ана сиз яса бирасиз. Бетартиб. Ижрода жуда детал көп, керагидан көп. Эң ямоны ошаны кылышка харакат көп сан өзиңде. Яни нима дейди ана? Помешан дейди-ю. Шунақа болып қалғансан. Бу ҳозир айтишим керек бу гапни. Эртага халқ нимага мени тушунмаяпти деб дейишке ўтиб қоласан ўзинг. Нолачи бўлиб қоласан. Қайерга борсанг фақат шу билан овора бўлиб қоласан. Яна буни давосини айтайм. Китоб ўқиш. Раҳмат. Сўзни қадри иккинчи масала бўлиб турибди-да сан учун. Йўна тўғри гапирдим. Ishoninglar, kitob davolaydi xonandani. Hamma kasalliga davo kitob. O'zini talabini qo'ya boshlaydi so'z sani oldinga. Ana o'shanda nola qilmaysan keyin. Uning uchun so'zni tanish kerak-da odam. So'zni tanish uchun kitob o'qish kerak. Boshqa yo'li yo'q. Sizga ham rahmat, Jahongir. Rahmat barcha fikrlar uchun. Hammasi o'zimni foydamga, rahmat. Omadingiz sog'sin. Xo'sh, navbat yetgan ishtirokchi mana shunday tanqidlar maydoniga tayyormi? Buni bilib olish uchun esa bir necha soniyaning o'zi kifoya. Marhamat, davom etamiz. Ey mıçalı maymun kız, külgüçlere afsın kız. Bizni adolar kılıp, siz bunçalar mamnunsız. Ey mıçalı maymun kız, külgüçlere afsın kız. Bizni adolar kılıp, siz bunçalar mamnunsız. Ey, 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 mıçalı maymun kız. Ey, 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 mıçalı maymun kız. Ey, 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 bıçalı maymun kız. Ey, ey, ey. Husningizni peş kılıp, bizlerini darviş kılıp. Yaş otizden ot yaptı, bilasiz mi iş kılıp. Köz açırmaysız günler, uyku vermaysız tünler. Yığlamasın demende. Halımızga maymunlar ey. Mıçalı maymun kız, külgüçlere afsın kız. Bizni adolar kılıp, siz bunçalar mamnunsız. Ey mıçalı maymun kız, külgüçlere afsın kız. Mana adolar kılıp, siz bunçalar mamnunsız. Ey, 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 mıçalı maymun kız. Ey, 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 uçalı maymun kız. Ey, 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 uçalı maymun kız. Ey, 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 uçalı maymun kız. Selam. Şavkat Umarov, keçirasizlar. Shavkat maymun o'ylangan edi, lekin nazarimda meni haqorat qilyapti bular deb tushunmagan tilimiz qaytib kirib ketib qoldi. Shunaqa bo'lib qoldi menimcha texnikini. Bir marta ko'rib oldik. Endi shunaqa bo'lish kerak ekan, shunaqa bo'ldi menimcha.
Aha. Fikirler, hurmatli hakemler. Şevket, hazır soradınız ostaki. Şevket zor bastakör. Ham aranjirovkani mohir. Çünkü Şevket bilen 3-4 yıldan beri işleyemem. Qayerdan izlab topganman Şevketni? Tojikiston yulduzlari zo'r qo'shiqlar chiqardi-da oxirgi paytda. Biz shunaqa chiqara olmaymizmi deb murojaat qilsam, Şevket Umarov tojikistonlik bola ekan-da deb qildirsam, o'zimizdan ekan Şevket. Endi men Şevket bilan ishlaganim uchun aytmayapman. Yaxshi ijodkor sifatida juda ham hurmat qilaman. Yaxshi. Bu qo'shiq ham menga juda yoqdi, o'zining yangi qo'shig'i, yangicha yondashuv. Muchali. Sen yili maymun emasmi? Ha? Yo'q, maymun emas. Xo'sh, Shavkatjon, mutaxassisligingizni ko'rsatib turibdi bu sohada. O'zi qo'shiq ijro qilasizmi? O'zanchadan beri yo'q, endi boshlaymiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men o'zim mutaxassisligim gelerda vokal xonandaligi bo'yicha. Mutaxassisligim shunaqa bo'lgan. 3-chi yil bu yil qo'shiq o'zimni qo'shiqchilik faoliyatimni boshlaganim. Shu bilan birga bastakorlik ham bor. Bastakorlikdan tashqari. Bastakorlik ham bor. Endi 3 yildan beri xonandalik. Xonandalik boshladim. Mana boshlayapsiz. Umumiy olganda sizdagi professional munosabat ko'rinyapti. Professional munosabat ko'rinyapti ishlaringizda. Ya'ni bu o'zingizni o'sha orttirgan tajribangiz borligi nimalar ko'rinyapti. Misol uchun aynan asar bugungi asar o'sha marketing nuqtai nazaridan ehtimolga molik asar. Lekin san'at nuqtai nazaridan katta baho bera olmaymiz. Katta baho bera olmaymiz, lekin bugun qanaqadir izyuminkasi bor, sal shu odamlarning e'tiboriga tushishi mumkin. Boshqa jihatlari bor. Men sizni bir katta ijod maqsadida bel bog'laganingiz uchun ha deyman. Lekin bu bugungi chiqishingiz uchun demoqchi emasman. Men aytmoqchi bo'lganimki, sizga o'xshagan yigitlarni sal turtib yuborish, sal yo'l ko'rsatib yuborish, ya'ni manzilga tezroq yetib borishga sizning imkoniyatingiz borligi uchun. Lekin men sizning o'rningizda bo'lsam, bu sahnaga boshqa narsa bilan chiqqan bo'lardim. Rahmat ustoz. Sog' bo'ling. Milena. Omad sizga. Sağ olun. Sağ nazarımda. Rahmet. Alkışla koyamız hakemlerimizin ham, sizin ham elbette Şevket. Sağ olun. 20 nefer iştirakçıdan hazır biz 16. tartıb rakamıya ege bölgen iştirakçını dinledik. Geldiği 17. iştirakçı demek imtihanı meydanıda. Merhamet. Sekin kaçmagan erkak bilen dostum dostum Mertlikte senden kalışmaz Dostunu dünyaya alışmaz En yamanı hatun çalışmaz Erkek bilen dostum dostum Ahtu vafası metin borgen Ailesi de ustun borgen Ariyeti bütün borgen Düşman gelse kaçmasın hiç Sırlarını açmasın hiç Pul deyip senden geçmesin hiç Erkek bilen dost bol dostum Yalganlarını bata kılmayan Gıybet tuhmat sos kılmayan Halalını göz göz kılmayan Erkek bilen dost bol dostum Ah duvaf olsun bütün bolgan O ilesi de ustun bolgan Oriyeti bütün bolgan Hey!
Başkanı suyan Allah Kıyamatta şafaat Kılıcı dostlardan top Halkın sokta kuş aman Mahdolardan yürak bol Açık bol sakam yüzge Aytan bilen dost bol dostum Aktur bafosu bütün bolgen Ailesi de ustun bolgen Ariyatı bütün bolgen Erkek bilen dost bol dostum Ayol mekrige uçmayan Dostunun sırrını açmayan İşin düşse sekin kaçmayan Erkek bilen dost bol dostum Mertlikte senden konuşmaz Dostunu dünyaya alışmaz En yaman o kutun çalışmaz Bilen dost bol dostum Şerzot Şorahmedov Assalamu alaikum Aziz ustazlar Hoş Muallaflik koşuğu Alişer Eke sizden başlayırken biz Rast neyse menge yoktu Mne понравилась песня Второй вопрос это конечно Icra Как мне показалось я уже эту манеру где-то слышал Это конечно очень Наверное, легче выйти и, возможно, отчасти подражать кому-то. Мне бы хотелось, чтобы вот эти песни вы пели как-то по-своему. А песня, мне понравилось название песни. Такая очень, мне кажется, поучительная и с таким советом, хорошим посылом. Шакюр, Юль Зупер, а мэдисис? Яхта манге. Яхта сизге. Демак, милена сиздан кейин биз устозни иштамиз. Bu iştirakçımız özlerini energiyaları bilen başka iştirakçılarga qaraganda ajralib turadilar. Bu sefer nima tayyorlab keldilar ekan qanaqa iştirak etarkinlar deb juda ham qiziqdim. Menimcha hamma yo'q yondimi yo'qmi? Marhamat ustoz. Xo'p, Sherzodbek taqlid juda yaxshi narsa. Ijodkor uchun qirralarni kengaytiradi. Aynan ko'chirib ijro qilish uchun bo'lib qolsa, taqlid orqasida qolib ketish, soyada qolish degan gap. Shuning uchun bunga berilib qolmaslik, boya Alisher aka aytgandek, o'zingni topishing o'ta muhim. Bu vaqt o'tib ham qoladi. Ko'pchilik mana hayotda ham o'zi ko'rgansan, ustozlarga bir taqlid qilib bir umr soyada qolib ketgan ijodkorlar bor. Buni ko'p ko'rganmiz. Shular nima uchun bo'lganisa, o'sha o'zini rangini topmagan. Qarasa kimgadir o'xshagani uchun ham hamma olqishlayapti, go'yoki hammasi yaxshi-da, lekin hayotida ya'ni hech qanday iz qoldirmayotganini ko'rasan. Sani juda katta imkoniyating bor. Men istardimki o'sha soyada qolmasliging. Men Muhriddin Xoliqovni birov ko'zini yumib tursa birga bir taqlid qilardim va bundan faxrlanardim. Lekin shaxsan shu ustozimni o'gitlari o'zingni topkin degan bir qattiq o'gitdan keyin haqiqatda men o'zimni qidirish boshladim. Rahmat ustoz. Kerak bo'lsa bironta joyda taqlid bilan chiqma san. San yumorist emassan. Xonandasan san. Hech qaysi sahnada boshqa xonandani taqdim qilma. Bu xato bo'ladi. Rahmat. Menimcha u hitlardan kerakli xulosa chiqarasiz va biz haqiqiy artistni izlashda davom etamiz. Bir nechta ishtirokchidan keyin hurmatli tomoshabinlar, sarhisob vaqt ham keladi. Menimcha bu barcha uchun birdek qiziqarli. Biz navbatdagi ishtirokchini taklif etamiz. Yomg'ir bo'lib yig'laydi osmon, ko'z yoshlarim bo'lardi daryo. Sen bo'lmasang jonim orzularim armon, armonlarga to'lardi dunyo.
Sen bulmasan canım arzularım erman Armonlar gel Tularıdı dünya Sen gitesen uzak Neye canım uzak Ben kütemen sana Manzıl neye yer al Küm hanım ozi kore Tüm hanım ozi fırak Hayalimde yalnız Özüm oldu kıyma Savunçlarım payda Payda yüreğimde Yoksan beni canım Indi hayalimde Azablarım bilir Durup gidebilir Kayıtmaydı yanımda Ben onu devirem Yamgır bölüp yığlar Yığlar ne Göz yaşlarım bolar, bolar derya kaman Sen bulmaysan yarım, arzularım erman Ermanlar get ola, ola erman dünya Yamgır bulup yığlar, yığlar neye asman Göz yaşlarım bolar, bolar derya kaman Sen bulmaysan yarım, arzularım erman Ermanlar get ola, ola erman dünya Unutup buldun mu aydayt mene Hoşa seyge istorlar, istorlar kanı Kanımda yok canım, canım mene Yamgır bulup yığlaydı asman Köz yaşlarım bulardı derya Sen bulmasan canım arzularım erman Ermanlar gel dolardı dünya Dünya Hurmatli tomoshabinlarimiz sizni yaxshi tanishadi nazarimda Siz o'sha mashhur qo'shiqchilarni qo'shiqlarini cover qiladigan ijodkorsiz Aha. Ustoz ma'lumot o'rnida bitta narsani aytib o'tdi shu bola haqida. O'zim umuman tanishmasman hech kim bilan. Lekin bitta coverni haqiqatan ijrochisidan ko'ra ko'proq bir auditoriya yig'ib, o'sha tomoshabobligini ta'minlagan ijodkor edi. Yaqindagina ko'rib qoldim loyihada ishtirok etayotgandan keyin. Nima qo'shiq ekan? Shuni Bitti bu sözü. Gece bakı senye yıllar verip de Ağır battı bunu hemme görüp de Şu balada bir alemim durup de Görüp kol zem oldur hemen Rana mektabımda Hamadan güzel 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 edin Rana چه آوازیز خستم هم بگون از گینه شفایین تماغ بشن چون بلنم گریب شما لگم و از گینه بلنم درد بودکن سفر چونکه آوازیز تن نقیده از گینه لیچین آوام من از گینه شفایین تماغ بلنم یندر اوزیم گبلرند لیکن بگم من تن قیمی من اکینچ بار گلال یپ من Yıldız Efe, birinci gül olayotken bo'lsangiz tanqid qilasiz. Kuylaydı beklerge bo'lsakin. Marhamat. Saralash bosqichida. Yenga og'iz uyalyapti. Uyalyapti. Mana gül olib qo'ydim da. Erkaklarimiz tanqid qila qolishsin. Xo'p, imkoniyatlari, ovozi bor. Eldorbek. Ha. O'sha gap asar. Zo'r asar kerak. Eldorbekka boshqa qo'shiq kerak.
Şunlar başka. Endi mayli inobatga olamiz. Shamollab qolgan, nu kasal bo'lsa ham shunday ijro qilyapti. İmkoniyat beramiz, ma ha deyman. Gul uchun rahmat. Ustoz, marhamat. Xo'p, Eldorbek. Ovoz o'zi umuman gapirayotganingizni ham bilinyapti. Joyida emasligi. Xo'p. Men endi umuman sizni oldingi chiqishlaringiz, oldingi ishtiroklaringiz haqida ma'lumot so'radim, o'z milliyingizdan ham so'radim. Mana shularni inobatga olib, bugun o'zim ko'rganim uchun, ovozingizdagi bugungi mana shu kasallik, xastalik holatini ko'rganim uchun men sizga nisbatan adolatsizlik bo'lib qolmasin deb o'tkazyapman. Lekin qanoatlanmadim. Kasalligingizni inobatga olib, keyingi turda qattiq lupa bilan qarayman sizni chiqishingizga. Rahmat ustoz. Rahmat. Alisher aka. Endi obraz uchun olqish va ovozingizni tomog'ingizda saqlang. Saqlang. Ha. Albatta. Sizga ham rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Artist loyihasida navbatdagi ishtirokchi. Xo'sh, u ishtirokchi hakamlarni hayratga sola oladimi? Seni yuraklarda canım kaldırma beni akşamları ah oylayman seni hicranın azabı gel teşneme beni ağlısa sen kuralma izini kıl ki canarda izleymen seni bu kalbimde yanar sen ateşler geç onun taşlama beni aldamadı aldamadım sevdim ben seni fıraklarda canım kaldırma beni akşamları ah oylayman seni hicranın azabı geteşleme beni ağlısa sen kuralma izini kul gecelerde izleymen seni bu kalbimde yöner alavsan ateşler geç onun teşleme beni yüreğim haman kumsaydı seni gözlerim hemen izleydi seni yüreğim hemen kumsaydı seni azarım armağanım gel görgün bu kanı aldamadım sevdim de seni fıraklarda canım kaldırma beni akşamları ah oylayman sen hicranın azabı göteşleme beni aldamadım Fayzulloh Zokirov hoş İcra qay darajada hakamlarni qoniqtirdi. Sahnada artistni ko'ra oldingizmi, hurmatli hakamlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ovoz tembrlari menga juda ham yoqdi. Tepalarda ham o'zlarini juda ham ishonarli tutdilar. O'zi Botir Qodirovni qo'shiqlari menga juda ham yoqadi. Menga yoqdi. Demak, Botir Qodirovni qo'shiqlari sizga yoqqanligi uchun yoqdi. Chiroyli ashuladi. Aha, tushunarli. Yilzapa. Chiroyli ijro, menga yoqdi.
Aha. Fazıllah çıralım. Yaşı saymadınız. Milena gibi odur Kadir yok kalıgı için yok. Yok yaşı, yaşı icra kaldı. Uşak koşuldu için de yaşadı çıralım. Aha. Alması çöldü. Alışır ki. Fazıllah, очень красиво смотришься на сцене. В принципе, образ такой. Веришь в тебе, когда ты поешь. Единственное, вот, вот эта буква R смягченная такая, опять отправила нас вот к какому-то другому исполнителю. Mm-hmm. Если так хочется что-то исказить, какую-то букву, можно другую, 30 с лишним букв, букв есть. Спасибо. Нужно что-то сделать оригинальное, я думаю. В плане вокала никаких замечаний, все было на хорошем уровне. Поздравляю. Рахмат. Рахмат, усос. Mani shu bildirayotgan fikrlarim hozir hozir o'ylab ko'rsam faqat bu artist loyihasi uchun emasdi. Tashvishlantirayotgan ko'p masalalar bor. Bu hozir mana Alisher aka aytgandek umuman oxirgi bir 5-6 yil ichida mana shu harb o'rmalab qoldi bizni xonandalarni talaffuzida. R harfini ro deyish. Nimaga unaqa qilyapsizlar men tushunmayapman. Xo'p, Botir ham shunaqa aytgan. Yana bir ikkita xonandalar shu boshladinglar, shunaqa tendensiya boshlanyapti. Tinchlikmi, nima bo'lyapti o'zi? O'zimiz R harfi bor, erkakcha R deb chiqadi biz. Tinchlik endi siz san'at tark etdingiz. O'zbek xalqini yaxshi R'si bor o'zini. Nimaga u boshqa millatlarning R'sini ishlatyapmiz, men tushunmayapman. Shu nima ehtiyoj tug'ilyapti bunga? Sizlarni nima majbur qilyapti sizlarni? Keyingi safar xudo xolasa qaytarilmaydingiz. Mana shu ish bitta millatni tilini buzilishiga olib keladi oxir borib borib. Millatni millat qiladigan narsa bu til. Buni sizlar boshlab berasizlar ertaga xonandalar sekin bitta harf boshqa millat harfini olib kirasizlar. Ehtiyoj yo'q. Biz o'zimizda hamma harflar bor. Boshqa millatdan olishga ehtiyojimiz yo'q. Rahmat ustoz. R deyinchi? Rahmat. R. To'g'ri o'zbekcha r bilan ham aytib ko'rchi. Shu o'zbekcha r bilan aytishingiz ustoz so'rayaptilar. Aytib ko'rchi qanaqa chiqar ekan? Olislarda degan joy. Olisdasan ko'rolmay seni. Kun kechalarda izlayman seni. Bu qalbimda yonar olovsan. Otashlarga jonim tashlama meni. Rahmat. Demak, artist loyihasida so'nggi ishtirokchi qarshi oling sahnamiz markazida. Bugungi tanlovning aynan yakunlab beradigan iste'dod sohibasi. Marhamat. Yurakdan sevdingiz, sevgingizni sizga bermadilar. Hech o'ylanmasdan, va qiynalmasdan taqdirga tashlaysiz. Sevgingiz uchun kurashmasdan, qiz bo'yniga g'amlarni tashlaysiz. Bu g'amlarni yengar hech o'ylanmasdan, ilotsizdan bergaysiz. Ey yigitlar, ey yigitlar, ko'zlarni bir zumga ey ochinglar. Ko'zlarni baxtida ochmasalar, sizni ayol boshqalar. Ey yigitlar, ey yigitlar, ko'zlarni bir zumga ey ochinglar. Ko'zlarni baxtida ochmasalar, sizni ayol boshqalar. Ey! Orqasida doim tog'i bo'lsin. Agar shu tog'i siz bo'lmasangiz, ayol peshonasiz sho'ri. Bilingki, yigitlar biz sizniki. Ham baxt va omadlar ham sizniki. Kelajak avlodlar ham sizniki. Shu zamon yigitlari. Ey yigitlar, ey yigitlar, ko'zlarni bir zumga ey ochinglar. Ko'zlarni baxtida ochmasalar, sizni ayol boshqa.
ko'zlarni vaqtida ochmasalar, sizni ayol boshqara. Kozlarını vaxtını açmasalar, sizin ayol boşqara. Ey yigitler, ey yigitler, kozlarını bir sümge hey okşinler. Kozlarını vaxtını açmasalar, sizin ayol boşqara. Ey yigitler, ey yigitler, kozlarını bir sümge hey okşinler. Kozlarını vaxtını açmasalar, sizin ayol boşqara. Mohitabon Mirzayeva. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'tgan safarga qaraganda bu safar juda ham qattiq tayyorlanibsiz. Buni yaqqol ko'rishimiz mumkin. Umuman sahnaviy ko'rinish, xoreografiya hammasi juda ham chiroyli chiqdi. Lekin qo'shiqqa kelganda bilmadim, tanlovga mosmi yo'qmi, buni ustozdan so'raymiz. Ustoz. O'zi ustoz birinchi bo'lib siz boshlasangiz bo'lar ekan. Umuman mana shu loyiha bob asar. Umuman ijro nuqtai nazaridan yuqori baho bera olmayman. Lekin bu mana shu bir artistizmni ko'rsatish deydigan bo'lsak, umumiy olganda nomer sifatida ha, artistlik fori bor demak. Yulzapa. Anga yoqdi. Bir vaqt o'zida ham raqs tushib, ham qo'shiq aytish juda ham chiroyli. Menga yoqdi. Qaraydi mana bu raqsga tushib. Zo'r. Рахмат, Стас. Алишер аке. Ну, песня всем известная, конечно, там особо ничего не сделаешь, никакой импровизации и даже не модуляции. Ну, я думал, танцем вы добьете нас, но почему-то вот тоже, не добили тоже. Меня. В плане артистизма, конечно, было красиво. Вот, наверное, номер, можно сказать, отчасти получился благодаря вашему артистизму. Рахмат. Да. Спасибо. Рахмат, сізге. Сау болей. Демак, хурмадли тамошабинлар, biz 20 ishtirokchini tinglab, ularning iste'dodidan bahramand bo'lishga ulgurdik. Hozir esa hayajonli daqiqalar boshlanadi. Hakamlarimiz uchun esa 10 daqiqa muhokamalar uchun kifoya nazarimda va biz muhokamalarga o'tamiz. Chegirma bilan xarid qiling. Xaridlar Uzum Marketda boshlanadi. Aziz do'stlar, men siz bilan quvonchli xabarni baham ko'rmoqchiman. Endi Uzum ekotizimi dasturimizning bosh homiysiga aylandi. Uzum bu tez yetkazib beradigan onlayn do'kon, ishonchli onlayn bank, halol muddatli to'lov xizmati va boshqa servislar. Uzum siz aziz tomoshabinlarimiz uchun yoqimli syurprizlar tayyorladi. Artist shousining har bir qismida sizni homiylarimizdan maxsus takliflar kutmoqda. Masalan, bu haftada Uzum Marketda unumli xaridlar uchun
promokod beradi. Artist promokodidan foydalaning va 150 ming so'mdan ortiq narxli ilk buyumingiz uchun 35 ming so'm chegirma oling. Shoshiling, promokod faqat bir hafta amal qiladi. Xaridlar Uzun Marketdan boshlanadi. Biz esa galdagi hamkorimizni eslatib o'tamiz. Artist loyihasining aloqa hamkori Yusel kompaniyasi yangi doimiy tizimga ulaning hamda O'zbekiston bo'ylab qo'ng'iroqlardan, ijtimoiy tarmoqlar, messenjerlar va hattoki YouTube'dan cheksiz foydalanish imkoniga ega bo'ling. Cheksiz qulay tarif imkoniyatlaridan birgalikda foydalanamiz. Ayni chog'da esa biz hurmatli ishtirokchilarimiz hamda tomoshabinlarimizga xushxabar yetkazmoqchimiz. U juda ham yoqimli. Qo'limdagi o'zimizning milliy mahsulot Tracker avtomashinasining kaliti. Xo'sh, u bitta emas, ikkita. Va uning egalari kim? Artist loyihasi ta'sischilari O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va Turizm vazirligi. Shu bilan birgalikda yana alohida e'tirof etadigan bo'lsak, dasturimizning hamkori Yusel kompaniyasi. Chinakam ma'noda ishtirokchilarga mana shu avtomashinani hadya qilmoqchi. Bu haqiqiy imkoniyat. Qandayki, birinchidan loyiha g'olibi haqiqiy artist maqomiga ega bo'ladi. Shu bilan birgalikda ushbu avtomashinani qo'lga kiritadi. Va ikkinchi avtomashina kimga degan savol tug'ilishi tabiiy. Bu esa eng omadli tomoshabinga. Buni keyingi dasturimizda batafsil tushuntiramiz. Hozir esa hayajonli daqiqalarga yetib keldik. Hakamlarimiz 20 nafar ishtirokchini tenglashdi, tahlil qilishdi. Xo'sh, artist nomiga kim nomunosib yoxud kim bugun o'zini ko'rsata olmadi? Biz loyiha rahbari hamda barcha hakamlar bilan kelishgan holda 2 nafar ishtirokchining dasturdagi ishtirokidan voz kechmoqchimiz. Biz natijalarni e'lon qilishdan oldin loyiha rahbariga yuzlanmoqchimiz. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va Turizm vaziri Ozodbek Ahmadovich, marhamat, xulosalar. Xo'sh, bugungi eng avvalo ishtirokchilar 1600 ta yoshlar bugun mana shu loyihada 3-chi turda ishtirok etib, qolgan mana 20 ta saralangan yoshlar bugun eshitdik. To'g'risini aytishim kerak, aslida har biringlar arzisizlar. Agar e'tibor bergan bo'lsanglar, ko'proq sizlarning ijroyilarga e'tiroz bo'lmayapti. Asosan talaffuz, asar tanlash, umuman boshqa bir masalalarda e'tirozlar bo'layapti sizlarga. Shuning uchun bu degani bir sizlar hech qachon umidingizni so'ndirmanglar. Kimki bugun agar loyihadan tushib qoladigan bo'lsa ham, bu 1.5 ming qariyb yoshlarni orasida umuman shu yergacha saralanib kelish, 20 talikka kirish, bu kichkina gap emas. Bu sizlarni iste'dodli, sizlarni o'sha munosib ekaningizni ko'rsatadi. Lekin ko'p narsa oldi. Agar bugun kim mana shu loyihadan chiqib ketayotgan bo'lsa ham, men aminmanki, o'zi e'tirof eta oladiki, men ko'p narsa o'rgandim mana shu loyihada. Juda ko'p o'zi uchun ham katta bir maktab bo'ldi deb ayta olaman. Shuning uchun sizlarni ayniqsa mana shu loyihadan bugun ketayotgan ishtirokchilarga men avvalo omad tilayman. Sizlarga hali kelajak oldinda, hali yoshsizlar, bu sizlarni birinchi urinishinglar, hali oldida juda ko'p imkoniyatlar bo'ladi. Albatta mana shu imkoniyatlardan foydalanishinglarni tilab qolaman. Bizni mana shu homiylarimiz, hamkorimiz Yusel kompaniyasi tomonidan bugun ishtirokchilarga sovrin tashkil etildi. Bu oldingi mavsumlarda kuzatilmagan va eng qizig'i yana bitta aynan mana shu avtomobildan, Tracker avtomobili faol tomoshabinga ham yana bir avtomobil sovg'a qilish rejalashtirilyapti. Bu o'ylaymanki,
dasturimizni sifatini yana ham oshishiga va siz ishtirokchilarni loyihaga munosabatda jiddiyroq yondashishlarini ta'minlab beradi deb o'ylayman. Omad har biringizlarga men omad tilayman va yangi O'zbekistondagi bir san'at va madaniyatga bo'lgan bir e'tiborni yuksak namuna sifatida qabul qilasizlar deb o'ylayman. Haqiqatda bugun oddiy 18 yaş, 20 yaş, yaşlar bana şunaki bir televizyon layıkada iştirak etip şunaki katta katta savrumlar kulge kiritişi bu eleymen ki sizlerge türtkü buladı, sizlerge katta stimul beradı ve bu şey sizlerini yaşaylarda ben eleymen ki bu cüdeyem kerek evdeki icadilerini yana bir kadem aldıge sizcişige sabab buladı. Sizler münasip sizler her biriyle. Omadilerin versin, çın kalbden tabrikleyme. Rahmat Ozodbek Ahmadovich. Shu o'rinda Zo'r TV telekanali aynan sizga, ya'ni loyiha ta'sischisi sifatida, rahbari sifatida, shu bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va Turizm vazirligiga alohida minnatdorchilik ifoda etadi. Biz davom etamiz. Kim bugun artist nomiga munosib emasman deb o'zi tan oladi? Kim? Avtomashinadan keyin hech kimni chiqib ketgisi yo'q. Gerçant og'riqli bo'lsa da e'lon qilamiz. 20 nafar ishtirokchi do'stlari orasidan ayriladigan birinchi ishtirokchi. Ayrilma yor taronasini ijro etgan Ulug'bek Oxonov. Marhamat. Ulug'bek, bir o'zingiz emassiz. Qanchalik biz uchun e'lon qilish qiyin bo'lsa-da, ikkinchi ishtirokchini ham siz bilan tanishtirib o'tamiz. Asadbek Rahmatullayev. Bu hayot mamot masalasi emas. Fikrlar, mulohazalar bo'lsa, xayrlashuv so'zlari bo'lsa, marhamat. Men avvalambor Josef akaga kattakon rahmat deyman. Shu joyga chiqib kelganim o'zi men uchun juda ham bir baxt, to'g'risi. Ota-onamga rahmat, shu shuncha tarbiya qilib o'stirib qo'yishganiga kattakon rahmat. Ustoz sizlarga kattakon rahmat. Hammalarga kattakon rahmat. Proyektdan roziman to'g'risi. 1600 ta ishtirokchidan shu joyga kelganim o'zi men uchun katta baxt. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Avvalambor ustoz sizga rahmat. Bu narsadan xafa emasmiz hech qachon. Hammaga omad tilaymiz qolgan ishtirokchilarga. Bu artist loyihasi edi azizlar. Bir haftadan so'ng Zo'r TV'da. Aynan ko'rimli vaqtda, ko'rimli telekanalda siz bilan yana diydorlashamiz degan umiddamiz. Yana ko'rishguncha omon bo'ling. Xaridlar Uzun Market'ta boshlanadi.